Assalomu alaykum, hurmatli bizni Instagram, Telegram, YouTube orqali kuzatib boruvchi obunachilar. Bugun mana xontaxtalarimizni tanishtirib o'tamiz. 80 ga 1,20, puli 200 ming so'm. Bunisi ham mana 80 ga 1,20, buni ham puli 200 ming so'm. Salafani ikki xil xolos. Yog'ochlari, панелька lari nihoyatda chiroyli. Mana xonimiz mana 70 ga 1,10, puli 180 ming so'm. Ikki xili bor. So'raganlarga shogirdimiz Ahadxon, kimnikin demanglar. Mana xonimiz mana 1,20 ga 1,5 metr. Pul 350 ming so'm. Mana xonimiz ham mana 1,20 ga 3 metr. Ikkitasi 3 metr bo'ladi. 5 metrli mehmonxonalarga tushaveradi, akalar. Mana buni ham salafani ikki xil, yog'ochlari, панелька lari российский, yaxshi narsadan qilganmiz. Olgan odam orinmaydi, xursand bo'ladi. O sherigimiz mana oyoqlarini bozorda qatiramiz. Kimga kerak bo'lsa, oyoqlari chiqadi. Доставка qilib beraveramiz hamma joyga.